Ajdorta ola mana suv istochnigini ko'ryapmiz. Tog'dan keladigan suv. Juda ham shaffof, toza, kislorodga boy va juda muzdek suv. Aynan shu suvda Salmoniida forel xo'jaligi o'zini baliqlarini, forellarini yetishtirishyapti. Hozir shu yerda aynan shu xo'jalikda 130 mingga yaqin tovuqlar mavjud. Ularning o'rta vazni 45-50 gram. Ularning hammasi aynan ko'pin temlar bilan boqilayotgani uchun juda tetik, o'sish sur'atlari juda yaxshi va qolsa mazasi ham undan zo'r bo'ladi.